Assalomu alaykum obunachilar. Yana navbatdagi заказ pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga esa 2025-yil 22 mart kuni, Xudo xohlasa, topshiryapmiz bu pritsepimizni. Размер ga keladigan bo'lsak, eni 1,40, uzun 2,60 bo'ldi. Ikki tarafi ham ochiladigan bo'ldi. Bort 40 sm, mashinaga qo'shadigan краска larni sepib berdik. Xorazm viloyati Shavot tumaniga ketdi. Pritsep o'zimi, брат? Siz aytganini bo'ldi. Bitmay. Заказ ga ko'ra. Siz заказ aytganingiz, Ha. Hozir cho'ziladigan bo'lgan. Turib oladi. Turib oladi. Фаркоп электромонтаж lar bilan qilib berdikmi? Ha. Necha so'm oldi? 9. 9 million, hammasi ichida bo'ldi, ha? Hammasida фаркоп. Esa tabriklayman. Teyindan shamol o'tsin, yaxshi kunlarda ishlating. Mana shu kesi. Romlari shu yillar 1,5 tonna ko'taradigan risollar, Brodi to'rvolar bilan 76lik amortizator, 15 yillik yangi Lasetti balonlar bilan, yana krel baquvvat. Bu yerda kuzov nomeri, bu yerda бирка si. Yine 1 tonna 400lik замок lar bilan фаркоп, заводской фаркоп, Kubota, yine oldi chiqadigan, 1 metr chiqadigan etib kirib chiqadigan burov to'rvalar bilan qilib berdik. Kim shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasiz. Yine oldi ochiladigan qilib berdik. Oldam ochiladi. Hey, kontinent list bo'ldi. Mashinaga qo'shadigan краска lar sepib berdik. Har xil turda pritseplarimiz bor. Заказ bilan ham ishlab beramiz, tayyor pritseplarimiz ham bor. Murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.